Assalomu alaykum, akalar. Mana bugun to'qol molimiz yeb ishlar javob ekan. Qisir ekan. 50 million kam bor deyishyapti ekan. Yeb ichishlarga javob, sog'lom, to'rt muchasi sog', orqalari ham pashka holatda, yalanlari yuvosh mol ekan. Ha. Yuvosh mol ekan, xulosa. Yoshlari ham 4 5 kurak, 6 kurak ekan. Go'zal mol ekan, holati yaxshi. Chiroyli, baland. 150 dan balandroq ekan bo'ylari. Old tarafdan ko'rinishi. Kallalarni. Kallalari ham, bo'yinlari ham baquvvat. Nomerlar 97 601 78 79 ga aloqaga chiqaverasizlar ekan.